allohga zo'r bo'lgan sahoba ikromlar o'tgan ekanlar shulardan birlari abdulloh ibn maktum ko'zlari amo bo'lgan ko'r bo'lgan sahobalardan bo'lgan ekanlar o'zlari ko'r bo'lsalar ham amo bo'lsalar ham islomga birinchi kirgan sahobalardan ixloslari muhabbatlari Allohga nihoyatda zo'r bo'lgan allohni diniga ixlos bilan yondashadigan sahobalardan bo'lgan ekanlar qiynalsalar ham namozga kelib bir namozdan ikkinchi namozni mushtoqlik bilan kutib janob payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga biron bir oyat nozil bo'ladigan bo'lsa shundan bexabar qolmay degan maqsadda muntazam qatnar ekanlar shunda sahoba ikromlar abdulloh bin maktum siz ko'r odamsiz amo odamsiz nogironsiz qiynalib qoldingiz xonadoningizda ham ibodat qilsangiz joiz bo'ladiku degan savollariga yo'q mani qalbimdagi ixlosimni so'ndirmang man olloh uchun ixlos qildim mani ixlosim ollohga deb o'zlari yurib kelar ekanlar qiynalsalar ham muntazam ibodatda qatnashib turar ekanlar bir kun sarvari koinot payg'ambar muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam sahoba ikromlarni ichlarida turgan paytlarida abdulloh bin maktum ustilari loyga qorilgan holatda chang holatda kirib keldilar shunda janob rasululloh o'rnilaridan turib ey birodarim abdulloh nima uchun bunchalik holatda chang holatda kirib keldingiz shunda abdulloh bin maktum javob qilgan ekanlar allohni rasuli man amo odamman ko'zim ko'r bo'lgan sahoba qiynalib yo'limni topolmay qolaman bilmasdan loyga yiqilib qolganligimni bilmay qoldim ko'zim ko'rligi tufayli yo'limni topolmadim bir xil paytda sizni qayerda o'tirganligingizni ham o'zim bilmay qolaman dedilar shunda payg'ambarimiz sahobalarga qarata turib ey birodarlar alloh sizlardan rozi bo'lsin Abdullah binni maktum yashaydigan manzil makondan to shu masjidga qadar bir arqon tutib qo'ysanglar Abdullah binni maktum arqonni ushlab ibodatga kelib ketsinlar degan taklifni qildilar savob umidida yurgan sahobalar payg'ambarimizni takliflarini o'sha kuniyoq e'tiborga olib chiroyli suratda arqon tutib berdilar Abdullah binni maktum arqonni ushlab ibodatga namozga ixlos bilan muntazam qatnab turdilar o'sha kunlarni hayotlaridagi eng baxtli voqealardan deb o'zlari e'tirof qilgan ekanlar navbatdagi majlisda janob rasuli akram sollallohu alayhi vasallam sahoba ikromlarni ichlarida turgan paytlarida abdulloh bin maktum qo'llari qonga belangan holatda kirib keldilar qo'llaridan qon tomib turibdi o'rnilaridan turib ey birodarim abdulloh nimaga qo'liz qon oyapti nimaga bu ahvolga tushdiz shunda qo'llari qonga belangan sahoba abdulloh bin maktum javob bergan ekanlar birodarim muhammad man namoziga qatnab turardim arqonni ushlab kelib ketardim buni ko'rgan g'ayur niyatdagi mushrik kofirlar ko'zi ko'r odamga bunaqangi taqvoni nima keragi bor deb arqonni ayrim joylarga o'tkir ustara bog'lab ketishibdi bilmasdan ushlab qo'ydim qo'limni kesib olganligini o'zim bilmay qoldim dedilar qarasalar to'rtta barmoq uzilib ketgan qonab turgan qo'llarini janob rasululloh muborak ko'zlariga surib yig'lagan ekanlar payg'ambarimizni ko'zlaridan yosh quyilib kelgan ekan sizdek ixlosi zo'r bo'lgan taqvosi allohga muhabbati zo'r bo'lgan shundoq sahobani ustidan kulib shu kuyga solganlarni hisobini olloh qilsin man allohga topshirdim dedilar shunda jibril alayhissalom paydo bo'lgan ekanlar ey birodarim muhammad quloq tuting abdulloh bin maktum onani qornida homila bo'lgan paytlarida ko'r bo'lib tug'ilishni olloh taqdir qildi ko'r bo'lib tug'ildi ko'r bo'lib yashaydi ko'r bo'lib o'ladi ko'r bo'lib qabrga kiradi munkar nakr farishtaga ham ko'r bo'lib hisob beradi hattoki qiyomatda ham ko'r bo'lib tiriladi ammo allohni jamoalini birinchi shu sahoba ko'radi agar xohlasangiz Abdullah bin maktumni ko'zlarini ochaman lekin allohni jamoalini hamma qatori ko'radi birinchi ko'rmaydi dedilar bu gapni payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam Abdullah bin maktumga yetkazdilar Abdullah bin maktum biz duo qilamiz duoyimiz ijobat bo'ladi sizni ko'zingiz ochiladi ammo ollohni jamolini birinchi ko'rmasdan hamma qatori ko'rasiz dedilar shunda abdulloh bini maktum javob bergan ekanlar ollohni rasuli Meni ko'zim ojiz ekanu lekin butun vujudimni ollohga bag'ishladim Meni ixlosim muhabbatim olloh uchun bo'lgan shu ixlosda ketishni man yaratgandan so'rayman ko'zim ochilib fitna fujur g'iybat ig'volarni ko'rgandan ko'ra ko'r bo'lib o'lishni afzal topdimu lekin ollohni jamolini birinchi ko'rishni umid qilaman dedilar haqiqatdan ham abdulloh bin maktum ollohni jamolini ko'rishga loyiq bo'lgan amallarni qilib o'tgan ekanlar vatan himoyasi musulmonlarni manfaati uchun mushriklar qattiq bir jang boshlab kelgan paytlarda rasulullohni qatorlarida turib jangga qatnashar ekanlar shunda payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam ey abdulloh bin maktum siz jangga chiqmang ko'zigiz ojiz bo'lsa amo bo'lsangiz sizga ijozat bormang deganlarida ham yo'q vatan boshiga musibat tushganda musulmonlar tahqirlangan paytda man chetda turmayman qalbimdagi ixlosimni so'ndirmang mani ixlosim olloh uchun qo'limdan hech narsa kelmasa ham kamon otadiganlarni o'qini uzatib turing türü. orqasida turib xizmatini qiliy ovqat bo'lib qozonida qaynamasam ham uchqun bo'lib o'chog'ida yonishni xohlayman ollohni rasuli qalbimdagi ixlosimni kuydirmang dedilar jangga qatnashar ekanlar janob payg'ambarimizni vafotlaridan keyin abu bakr siddiqni xizmatlarida bo'ldilar og'ir janglarda yana qatnashdilar abu bakr siddiqdan keyin hazrati umarni davrlari kelgan paytda rum kofirlari bilan rum mushriklari bilan qattiq jang bo'lgan ekan musulmonlarni ustiga qo'shin tortib kelgan bir paytlarda vatan tahlikada musulmonlar tahqirda qolgan paytlarda abdulloh bin maktum yana yig'lab kelgan ekanlar hazrati umar man janob rasulullohni davrlarida ham jangga chiqdim hazrati abu bakr siddiqni davrlarida ham jangga chiqdim vatan boshiga musibat tushgan paytda mani chetda qoldirmang ixlosimni so'ndirmang man alloh uchun ixlos qildim jangga chiqaman dedilar shunda hazrati umar aytgan ekanlar ey Abdullah binni maktum siz amo odam bo'lsangiz nogiron bo'lsangiz ko'zigiz ko'r bo'lsa otda yurolmasangiz qilich chopolmasangiz oldigizda turgan do'st bilan dushmanni farqiga borolmasangiz qandoq qilib jangga chiqasiz deganlarida de, o'zimga munosib bir vazifani bering man ben shu vazifani ado qiliy nima vazifani ado qila olasiz abdulloh bini maktum menga janob rasulullohni qo'llari tekkan bayroqni bering shu bayroqni ko'tarib man baland qoyaga chiqib tursam dushmanni qo'li baland kelsa ham shu bayroqni ko'rgan musulmonlarga xudo nusrat beradi ixlos beradi janob rasulullohni bayrog'ini ko'rgan musulmonlar orqaga chekinmaydi xudo bularga bir quvvat beradi imkon beradi shu bayroqni mani qo'limga bersangiz shu vazifani man ado qiliy dedilar hazrati umar Abdullah binni maktumni qo'llariga bayroqni uzatayotganlarida o'pkalari to'lib ketgan ekan yig'labborgan ekanlar Abdullah binni maktum mani bir iltimosim bu bayroqqa janob rasulullohni muborak qo'llari tekkan dushmanni qo'liga tushib qolmasin ehtiyot qilasiz degan niyat bilan shu bayroqni Abdullah binni maktumni qo'llariga berdilar Abdullah binni maktum bayroqni ko'tarib baland qoyaga chiqib ketdilar jang qattiq bo'ldi haqiqatdan ham dushmanni qo'li bir necha bor baland kelgan ekan musulmonlar orqaga chekinamiz deb turgan paytlarida Abdullah binni maktum bayroqni ko'tarib turganligini ko'rib rasulullohni bayroqlarini hilpirab turganligini ko'rgan musulmonlarga olloh quvvat bergan ekan imkon bergan ekan ixlos bergan ekan nuslat bergan ekan janob rasulullohni bayroqlari turibdi payg'ambar qarab turganday bo'lib turibdilar orqaga chekinimish qandoq chekinishimiz qandoq bo'larekan deb musulmonlar oldinga qarab yurgan ekanlar bir necha soat davom etgan jang musulmonlarni g'alabasi bilan zafar quchib nihoyasiga yetgan ekan shunda hazrati umar atrofga bir nazar soldilar murdalar yerda qalashib yotgan bir holat abdulloh binni maktum ham ko'rinmasdilar ularni qo'llaridagi bayroq ham ko'rinmasdi sekin astalik bilan qidirib borsalar abdulloh binni maktum o'n besh joyidan o'q yegan holatda kamonni paykonlari vujudini teshib ketgan qonga belangan holatda jon berib jon berayotgan paytlarida dushmanni qo'liga tushib qolmasin deb bayroqni tishlari bilan tishlab turib jon bergan ekanlar shunda vujudi qonga belanib yotgan sahobani ko'rgan hazrati umar bag'rlariga bosib yig'ladilar otam onam sizga fido bo'lsin allohni jamolini ko'rish sizga muborak bo'lsin ey birodarim abdulloh binnu maktum ko'zi ko'r bo'lsa ham qalb ko'zi ochiq bo'lgan birodarim qilgan amalida riyo ko'rinmagan ixlosi taqvosi ollohga zo'r bo'lgan birodarim sizni bugungi qilgan amaliz muborak bo'lsin deb yig'lab ko'zlaridan yosh oqib Abdullah binni maktumni bag'rilariga bosgan holatda qattiq faryod chekkan ekanlar hazrati umarni o'zlari janozani o'qib ado etganlardan keyin muborak qo'llari bilan Abdullah binni maktumni lahadga qo'ydilar lahatga qo'yganlardan keyin sahobalarning ichlarida ey birodarlar bugun biz kimni qabrga qo'ydik bugun biz kimni janozasini o'qidik bugun biz qabrga qo'ygan zot janozasini o'qigan zot qalbida ixlosi zo'r bo'lgan riyo bo'lmagan odamlarni so'zi maqtovi uchun emas odamlarni ko'zi uchun emas balki ollohni rizosi uchun chiroyli amal qilib o'tgan qilgan amali bilan ollohni jamonini birinchi ko'rishga musharrab bo'ladigan zot Abdullah bini maktumni janozasini o'qidik shundoq zotni janozasini o'qishlik sizlarga ham muborak bo'lsin degan Ge ham muborak bo'lsin degan akbar. Ge taqvosi hem... Allohga zo'r bo'lgan sahoba ikromlar o'tgan ekanlar shulardan birlari Abdullah ibn maktum